Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Sizlar bilan bugun psixolog Gavhar Asimova. Hamda Muxlisa Sabira. Assalomu alaykum. Ona va bola mavzuyimiz sizlar bilan yana davom etadi. Gap boshini hozir yaqinda biz chiroyli mehmonxonada ustoz uchun ajoyib videoroliklarni oldik va shunda Gavhar Asimova aytgan bitta chiroyli gap menga juda ham yoqdi. Shuni hozir aytib bermoqchiman. Sen o'zingni sevmaguningcha hech kim seni sevmaydi. Sen muammolaringni o'zing yechishni o'rganmaguningcha hech kim seni muammolaringni yechishga yordam bermaydi. Va so'z so'ngida shunday dedilarki, birinchi navbatda sen o'zingni sev va muammolaringni o'zing yechishni o'rgan. Shundagina atrofdagilar senga ijobiy tomonlama qarashni boshlaydi va bu qanday qonun? Munosabatlar qonuni. Biz avvalambor o'zimizni farzandimizga nimanidir yordam berish yoki ularni eshitishni bilmaymiz. Yoki ularni suyanchiq deb qarab olamiz. Albatta. Ko'p vaqtlarimizda farzandlarimizga ularni farzandidek bo'lamiz yoki qizidek bo'lishimiz mumkin. To'g'rimi? Albatta. Lekin farzandlarimiz bizga ona bo'lib ham olishi mumkin. Bunda esa biz hammamiz o'z joyimizga qaytishni o'rganishimiz kerak. Tasavvur qiling, siz qizingiz sizga qaysi munosabatda sizga qaraydi? Assalom, shakaram, chiroyli. Men sizni har doim erkalatib qarayman. Chunki nima uchun bu yerda bitta narsani ham aytish mumkin. Munosabatlarda qay darajada inson o'zini yaxshi ko'rishni tushunishni boshlagandan keyin atrofdagilarga o'zi u narsaning energiyasini tarqatadi. Misol uchun deylik, agar siz farzand mana kichkina chaqaloq deylik yoki bo'lmasa dunyo degan jonimizda bor 4-5 yosh. U nima gap aytsangiz o'sha narsani oyna qilib qaytarib beradi chunki u narsani bilmaydi. Deylik, bizlarning qalb bolajonimiz ham shunaqa, ya'ni biz ong ostiga, ya'ni qalbimizga qanaqa buyruq bersak, atrofga ham shu narsani tarqatadi. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi, juda ham a'lo. Ya'ni siz uje o'zingizni hurmat qilishni boshlaysizmi, o'sha atrofdagilar ham sizni hurmat qilishni boshlaydi. Va bitta narsa ham bor, siz qachonki birinchi navbatda mana atrofdagilarga tabassum qilsangiz, tabassum bilan javob qaytarasiz. Albatta, kim bizni kuzatib turgan bo'lsa, hammamiz menga qarab kulamiz, jilmayamiz. Albatta. Biz misol uchun bu videorolikni, ya'ni anchadan beri oxirgi marta oktyabrda oldik. Yo'q, noyabr oyida oldik. Shun bilan ishlab juda ham ko'p. Menda o'zimda syomkalarim, yangi yo'nalishda proyektlarimizni boshlaganmiz. Bu yerda Gavhar Asimovani o'zligini agar YouTube'da ko'rgan bo'lsanglar, bizada ya'ni chet elga hali bor ulgurmaganlari uchun biz O'zbekistonda, ya'ni Toshkent shahrida ajoyib bir kunlik amaliyot retritni tashkil qilganmiz va rostini aytsam, men retritni juda ham yaxshi ko'raman, chunki bilmayman nimagadir ustoz soat ertalab 12 dan ertasi kuni 12 gacha o'quvchilar bilan birgalikda juda ham kuchli amaliyotlar, praktikalar, texnikalar, basseyn amaliyotlari, shablon yozish texnikalari juda ham ko'pchilik so'raydi. Shularni bajaradi va bizni ko'p hayron qoldiradigan narsa, ya'ni uje darsliklar tugagandan keyin qizlar uyga borishadi va voy ustoz, tabrikling, natija, mashina, turmush o'rtog'im sovg'a qildi deydi. Yoki bo'lmasa ustoz, men bechirmayotgan ishlarim hal bo'lib ketibdi deydi. Ya'ni bizda, ya'ni ekstra deyiladi-ku, tezlashtirilgan bir kunlik amaliyotlarda, ya'ni bilmayman, ali sizni qak duxingizni olishganmi qizlaringiz, bilmayman, juda ham zo'r natijalar meni juda ham quvontiryapti. Va orada agar ko'rgan bo'lsanglar, Misrga borib keldik. Misrda ham retritda juda ham kuchli amaliyotlar bo'ldi. Va yangilik, voy Muxlisa nimaga aytmadingiz deganlar uchun oldindan aytib qo'ymoqchiman. Biz xudo xolasa fevral oyida Dubay shahriga, Abu Dabiga jeep safarilari bilan juda ham kuchli praktikalar va shunchaki dam olish uchun Gavhar Asimovani navbatdagi, bilmayman nechinchiligini, retritimni tashkil qilganmiz. 9-chi patok. Bugun esa biz juda ham ajoyib Toshkentni mehmonxonasida hozir pastda bizni o'quvchilarimiz kutib turibdi. Shuning uchun eng qiziqarlisi biz siz bilan ona bola video roliklarini ishlab chiqarishni boshlaganimizdan so'ng retritlarga hamma ona bolalar kelyapti. Men juda ham xursandman. Hozir mana bir Mahliyo degan o'quvchimiz
yani mijozimiz amasi, xolasi, onalari bilan kelgani uchun juda ham xursandman. Shuning uchun biz albatta bu blokni biz davom ettirishimiz kerak. Qachonki siz navlodingizda, oilangizda demak ikki ona bola, buvi yoki bo'lmasam sizni qaysidir bir jiyaningiz o'zini ruhiy amaliyotlari bilan demak o'zini kuchli va hayotini, fikrlarini o'zgartirish bilan, o'stirish, ongini o'stirish bilan shug'ullansa, demak sizni butun avlodlaringizda tozalanish ketar ekan. Hozir desa bizni avlodimizdan bu jonimiz, xojonamiz, men va qizim xuddi shu joyda biz 3 avlod eng kuchli DNK darajasida kuchli praktikalarni, suv praktikalarini amalga oshirishni boshladik. Endi esa bu rituallarimiz Dubayga ko'chmoq bu yerda ham avlod demak praktikalari davom etadi. Ya'ni buvimiz, men, qizim uchalamiz demak o'zimizni retreat ishtirokchilar. Ular ham ona bolalar. Men bundan juda ham xursandman chunki biz onalar, biz ayollar qanchalik o'zimizni ongimizni o'stirsak, demak bizni erkaklarimiz va avlodlarimizni tomiri kuchli bo'lar ekan va biz sirobgarchilik, mulkulchilikka va super qobiliyatlarga ochiq bo'lar ekan va million-million pullarga ham bizni erkaklarimiz ochilib ketar ekan. Albatta, biz hozir bu videoda juda ham zo'r praktika bermoqchi edik, lekin sizlarga ham keyingi videoga qoldiramiz. Chunki hozir like tugmachasini qo'ying va men avlodim bilan Dubay sayohatiga chiqman deb yozishni unutib qo'ymang. Albatta unutmang va men sog'inganlar uchun ham hammalarni yaxshi ko'raman. Bu yerda mayli endi siz like, videoni like, ko'xrasingiz uchun ko'rasizmi yoki men uchunmi? Video so'ngida shuni aytmoqchimanki, biz ikkinchi videoyimiz joylayotgan paytimizda 2024-yilda to'g'ri maqsad qo'yish va natijalarga qanday qilib tez chiqish bo'yicha zo'r amaliyotni eksklyuziv faqat siz uchun shaxsan Gavharoy Azimovani o'zligidan eshitamiz. Okay. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz.